Assalomu alaykum, Shiddat Group kompaniyasining qadrli mijozlari, hurmatli obunachilarimiz. Turli xil ko'rgazmalar, safarlarimiz, выставка larda qatnashib, YouTube ijtimoiy tarmog'ida bir necha oylar davomida video qo'ya olmadik. Shu munosabati bilan Shiddat Group kompaniyasining YouTube ijtimoiy tarmog'ida bugun O'zbekistonda bo'lmagan, hali hech qayerda ko'rmagan noyob qiziqarli videolarni qo'yishda davom etamiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Bunaqasi faqatgina Shiddat Group kompaniyasida bo'ladi. Videoni qulayroq joylashib olib, telefonni mahkamroq ushlab ko'ramiz. Sababi bu yangiliklar barchani qoyil qoldirishi aniq. Shiddat Group kompaniyasida moto havaskorlar uchun, moto baykerlar uchun, xalqimiz uchun eng noyob sifatli mototsikllarni keltirib qo'ydik. Turli xil dizaynda, turli xil ranglarda, o'ta yuqori sifatda, eng asosiysi xalqimiz uchun eng arzon narxlarda tayyorlab qo'ydik. Ranglari, turli xil ranglari mavjud. Qora, oq, ko'k, qizil, серый. Eng noyob sifatli brend Ducati brendidan sizlar uchun benzinli mototsikllarimiz 200 kubalik, 250 kubalik, 400 kubali hamda 600 kubali mototsikllarimiz sotuvda tayyor shay holatda turibdi. Videoga like bosib, videoni mototsikl ishqibozlariga yuborib qo'yamiz. Bizning manzil Buxoro tumani Galosiyo shahrida joylashgan. Bundan tashqari Buxoro viloyatini Vobken, Qorako'l, Jondor tumanida Shiddat rasmiy do'konlarimiz mavjud. Batafsil ma'lumot uchun 55 kodi bilan 594 94 raqamlariga hoziroq murojaat qiling. To'lovlar siz istagan usulda, muddatli to'lovga olsangiz ham bo'ladi. Naqd pul, kredit, перечисление, plastik kartochka orqali to'lov qilsangiz ham bo'ladi. Video обзор ini boshlaymiz. Qani, ketdik. Balonlari ikki tomonlama, тормозный sistemasi ikki tomonlama жидкость bo'ladi. Колодка da, orqasi ham xuddi shunaqa. Farachalari LED fara, хрусталь, Ducati brendi. Buni avtomat скорость i hamda mexanika скорость lari mavjud. Balonlar размер 17 размер da, широкий balonda bo'ladi. Mana, ko'rib turibsiz. Bitta ko'rishingiz bilan shundoq sevib qoladigan mototsikl har bir erkakni orzusi. Haqiqiy insonlar mototsiklni haydab, havas qilib, orzu qilib, ko'rib istaydigan mototsikl aynan mana shu mototsikllarimiz bo'ladi. Hozir birgalikda yoqib, test drive qilib ko'ramiz, ovozlarini eshitamiz. Ovozlari yuraklarni larzaga keltiradi. Ko'rish bilan shunday bittada sevib qolasiz. Qani, bismillah, yoqib ko'ramiz hozir. Farlarni yoqib. Farlar ham LED faralar, mana gabarit chiroqlarni ko'rib turibsiz. Боковой ni ichki qismlarigacha yonadi. Tashqi ko'rinishiga qarang, tashqi ko'rinishi monster, shunday chiroyli, bejirim, o'ta sifatli ishlangan. Ovozlari, ovozlarini aytmaysizmi? Qani, bismillah. Bittada yoqib ko'ramiz. Ushlab. Oh. Ovozchalarni qarang, tabloni qarang, yurish tezligi, kilometr, zaryadini foizlari, скорость lari, benzin расход lari, hamma hammasini aytib beradi. Voy, dod, orqadan ko'rinishi nima deyapti, orqadan ko'rinishi. Videoga like bosib, bu videoni yaqin tanishlarimizga yuborib qo'yamiz, aziz do'stlar. Ovozini har bittada eshitamiz. Voy, dod. Do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Bunaqangi mototsikllarni eng arzon narxda xarid qilish uchun hoziroq biz bilan bog'laning. Bizning manzil Buxoro viloyati, Galosun shahri, Shiddat rasmiy do'konlari. Batafsil ma'lumot uchun 55 kodi bilan 594 94 raqamlariga ozroq murojaat qiling.